soqolni qisqartirish ma'nosida masalan sahobalardan bu narsada amalda har xil kelgan abu hurayro va boshqa bir qancha sahobalardan soqolni bir qabza qilib qisqartirish kelgan ibn umar ibodatlarda soqolini bir qabza so masalan qo'l bilan ushlab o'sha qo'ldan oshganini qirqib turardi degan bu ibodatlarda e, hatto shayx alboniy rohimaulloh vojib degan bir qabzadan o'sganini olishni vojib deganlar lekin ulamolar u kishiga raddiya bergan qayerdan olyapsiz bu vojib deganligini desa u kishi aytganki aqli dalil aytgan men o'zim u kishini munozsaralarni eshitganman soqol o'sib ketaversa o'sib ketaversa kindigigacha tushib ketsa bu shar'iy maqsad emas bu shu nima bu narsani o'sha sahobalardan amali keldimi bo'sha liha degan mutlaqlikni sahobalarni qilgan gapi amal bizga nima qilib beradi qaytlab beradi sahobalarni amali bizga andoza demak abu hurayra ibn umar va boshqa sahobalarda aytgan soqollarini bir qabzadan keyin olardi deb kelgan shuning uchun o'sha buni olish vojibligini shu chiqargan u kishi amali sahobadan oyatdagi avful hadisdagi avful liha soqol qo'yinglar deyapti lekin qanchaligi aytilmayapti buni amalini sahobalarni amali ko'rsatib beradi degan u ukishoalari lekin u kishiga ko'p ulamolar raddya bergan bu gaplariga